100% gitsi akrilden faydalanırken xonadonimizga tashrif buyurduk. Gipsi akril o'zi nima desam, gipsi akril yozgi kunida salqin havoni, qishki kunida issiq havoni o'tkazib yuborgan vosita. Bu xonadonimiz golf maydonining orqasidagi Mirobod mahallasida joylashgan. Orientir Bardankot. Xonadonimizning umumiy maydoni 300 yashash maydoni 250 kvadrat metr. Qavatlarining soni 2 5 ta xona plus 2 ta xol, 4 ta sanuzel va oshxonasi bor. Shu nomerga telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Agar xonadoningiz yoqqan bo'lsa, bitta like silaman.